Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizlik bo'limi navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra, Dang'ara tumanida Nexia yengil avtomashinasi ishtirokida mudhish avtoavariya sodir etilgan. Mashina salonida bo'lgan 5 nafar insondan 3 nafari hodisa natijasida hayotdan ko'z yumdi. Bu haqda batafsil farg'onalik muxbirimiz Azizbek Boyzoqov xabar beradi. Voqea joyiga zudlik bilan yetib kelgan tezkor guruh hodisa sabablarini o'rgandi. Soat taxminan 00:10 chamasida Farg'ona viloyati Dang'ara tumani hududidan kesib o'tgan 4K 888G mahalliy avtomobil yo'lining 3-kilometrida Nexia avtomobil haydovchisi rul boshqaruvini eplay olmay ag'onab ketadi. Ko'rib turganingizdek, avtomobil ag'darilishi natijasida unga anchayin jiddiy texnik ziyon yetgan. Avtohalokat tufayli tan jarohati olgan yo'lovchilar zudlik bilan tuman markaziy shifoxonasiga olib borilgan. Birinchi tibbiy yordamni olgan yo'lovchilardan biri bo'lib o'tgan hodisani shunday eslaydi. Bugun kechqurun mahalliy oilalarimiz bilan tunda ichib o'tirdik. Ketishda yaxshi haydab ketdi. Hatto shu shaharning siti bordan ham burilganda ham yaxshi bo'lib o'tirdik. Sal tezlab ketdi. Taxminan 70-dan sal o'tdi ham shekilli. To'rtta poyrot bor, memorlarimiz deydi, soy ustida to'rtta poyrot bor. O'sha umumiy boshqaruvga qatib qo'yilgan. Barcha yo'qolgan. Tumanlar ketdi. Tursam yelkan ishlamayapti, skori ketdi. Tezlikni oshirish bu ham yetmaganidek, spirtli ichimlik ta'sirida mashina boshqaruviga o'tirishning oqibati afsuski tan jarohati olishlar bilan yakuniga yetmadi. Haydovchi hamda bir nafar yo'lovchisi voqea joyida vafot etadi. 3 avtomobil yo'lovchisi Dang'ara tuman kasalxonasiga olib boriladi. Olib borilgan tibbiy muolajalarga qaramasdan bir nafar yo'lovchi kasalxonada vafot etadi. 2 nafar yo'lovchi tan jarohati olib, kasalxonaga yotqiziladi. Beparvolik va yo'l qoidalarini nazar pisand qilmaslik mana shunday ayanchli oqibatlarga olib keladi. Hozirda mazkur avtoavariyaning sabablari yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilyapti. Azizbek Boyzoqov, Farhodjon Nishonov, Farg'ona, Yoshlar.